Assalomu alaykum hammaga, nima gap bolalar, tushunmisizlar? Xo'sh, mendan so'rashadi. Xo'p, mana Anvar King degan bola. Anvar King kanalidan. Qo'shiqlarini bir eshitib ko'raylik. Menga mana buni tashlashadi, adashmasam. Ko'ring, okey, deyishadi. Bir ko'ramiz, qani. Xo'sh, Anvar King, mut video, musiq, musiqa mı, musiq mı, nima degan tushunmadim. Xo'sh, boshqa hech qanday naqa yo'q, short bor, Anvar King, bayog'iga gap yo'q, kommentga o'tib albatta omad bizdan, omad, shunday qoldiramiz, va oldin qo'shiqda eshitamiz, keyin like bosamiz, yoqsa albatta. Boshladik. Normal, real, zo'r. Like arziydi. Gap yo'q, xo'sh. Bu yerda qizlar turibdi, xo'p. Bedorimsan, uzrab uchun. Anvar King. Qayta olmaysanmi yonimga? Albatta bedorimsan deb turibdi-ku. Popробуй. Hozir eshitmadim shuni. Bitta turlar ekan. Ha, bitta bedormisan. Ya, tushunarli. Aytolmaysanmi yonimga so'zlari darmon mani jonimga bedormasan tunlari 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 darbadar holim ahvolim ham yomon qayda bo'lsang ham bo'laman sendan hech kechmas mani shon Hozir shuni eshitmadim men. Yonimga so'zlari dar tunlari tunlari darbadar hol. Sen tunlari nimaga? Bitta musiqani 7-8 xilda qo'yish mumkin emas. Da prosmotr uchun nimadir harakat qilibsiz. To'g'risi shuni o'rniga boshqaroq kontent qilishni normal. Mana uchi Anvar King aldadi qora ko'z mut video chiqmoqchi. Shu ekan nima yeb etdi turlari mut video abetti bi tushmadim. Bedormisan? Bu ham o'sha bo'lmasin dash qilib. Bo'ldi qiynama yolg'on so'zlaring Mani angladi qora ko'zlaring Yodimda o'sha aytgan so'zlaring Sen esa o'zgasin tanlading Bo'ldi qiynama yolg'on so'zlaring Mani angladi qora ko'zlaring Yodimda o'sha aytgan so'zlaring Sen esa o'zgasin tanlading bo'ldi qiynama yolg'on so'zlaring mana angladi qora ko'zlaring yodimda o'sha aytgan chekmelar hofiz bollar tembole vibe chekyapsizlar ekan va pishi mumkin emas so'zlaring sen esa o'zgasin tanlading bo'ldi kech endi hammasi tamom sans qiynalar yurak sabrsang unda yomon yomon yoki Ketganing yaxshiroq qarshimda turasan lek yurakdan ancha yiroq hammasiga chidayman
bu balkim bir sinov. Bugün bor, ertagacha yo'qlamaydi ham birov. Xatolarni kim qiladi? Javobini kim beradi? Sen uchun sevgi yo'q, buni o'zim ham bilardim. Hammasi zo'r, ketaman sen uchun. Sen nimadir qildingmi bir bor man uchun. Lekin unutolmadim, qiynaldim sen uchun. Sen bularni hammasini qilding, kim uchun? Miyada ishtema, ichaman ozroq. Bu dunyoni tashvishidan balkim bo'larman yiroq. Yoki yaxshiroq, yo'ldan battarroq. Vaqt pulni qo'ydi ustuniroq. Ha, mana yetta, jiccha kofe yemay qopti, jiccha. Lekin selam ovoz bilan minus tushishi juda zo'r. Faqat ozgina she'rga e'tibor berish kerak. Qofiyaga, she'rga albatta. Yo'ldan battarroq vaqt pulni qo'ydi ustuniroq. Bo'ldi qiynama yolg'on so'zlaring, mani anladi qora ko'zlaring. Yodimda o'sha aytgan so'zlaring, sen esa o'zgasin tanlading. Bo'ldi qiynama yolg'on so'zlaring, mani anladi qora ko'zlaring. Yodimda o'sha aytgan so'zlaring, sen esa o'zgasin tanlading. Минус реально приятный экен. Минус все-таки приятный экен. Кетмок. Индикейч. Tuyg'ular vayron, san sabab orzular bo'ldi ku armon. Yana qaytsang man uchun arzon, seni sevging bila boshida yolg'on. Ko'zlaring aldaydi, tiling ham manimcha rost so'z bilmaydi. Yana kechiring mani desammi, yuragim endi senga yurak bermaydi. Mayli keta qol, sen meni jonimni ol. Agar iloji bo'lsa ana joy zo'r chiqibdi. Arqasida haliga xorga o'xshab, hali yuqoriroq ovozda qaytarilyapti. Ana shu chotga chiqibdi. Menga yoqdi chetdan. Mayli keta qol, sen meni jonimni ol. Agar iloji bo'lsa bir umr yonimda qol. Sevmay qadrini bilmay ketsa yig'lamamiz sabrmay. Xor bo'ldik bu sevgini yo'lida, yuragim qo'lida ezardi tinmay. Sana sevgin ku yolg'on, mani qutqarding o'zingdan ishon. Qasamlar ichding, maskani yechding, hammasida kechding, osonsan oson. Mayli keta qol, sen meni jonimni ol. Agar iloji bo'lsa bir umr yonimda qol. Mayli keta qol, sen meni jonimni ol. Agar iloji bo'lsa bir umr yonimda qol. Mayli keta qol, sen meni jonimni ol. Agar iloji bo'lsa bir umr yonimda qol. Serioz aytaman, naqoratiga mazza qildim. Mandan bitta layk. Nima deymiz bolalar? Realni menga yoqdi deysiz. Biz Isol uchun menga yoqdi. Item bo'la halinaqa diktafon shou emasda xatiyabi. Realni halaga qo'yib olib, minus diktafonga mehnat qilingan eng asosiysi. Menga bitta yoqmagan tarafi bitta ashlarni 7 marta qo'ygansiz, 7 marta. Endi ko'pirtirib aytyapman. Xo'p, 1 2 3 4 marta qo'ygansiz, adashmasam bitta ashlarida. O'shani o'rniga nu prosmotri harakat qilibsiz, molodes. Faqat unutmang, birinchi qo'ygan videolaringiz hech qachon o'zbek auditoriya ko'rmaydi, prosta. Bisha bitta qo'ygansiz, qaysi biridir, ana shundan keyin boshqasini mana mintalikda olib qo'yib, qolganini nima qilish kerak? Mayli, turarsin endi, keyinchalikka bilib olsangiz yaxshi bo'lardi.
nima deymiz, yoqsa huzur, yoqmasa uzr. Jonlaring sog' bo'lsin. Yoqsa albatta like batbizga i Anvar Kingni albatta qo'llab-quvvatlashni unutmanglar. Sog' bo'linglar.